Dada, kim bu? Bu eng yaqin do'stimning o'g'li, jiyanim. Bugundan boshlab bizda uyda turadi. O'qishga tayyorgarlik ko'radi. Dada, bu nima jinniga o'xshab issiqda chopon kiyib olgan? E, bu aqlli yigit, mo'min qobil bola. E, e, sigaret zararligini kitoblaringizda o'qimaganmisiz? Yo'q, o'sha varog'ini yirtib tashlaganman. Ha. Kitob o'qiyapsizlarmi? Dada, Sendan go'zal yo'qdir husni kamolda, sokin bulutlarga oshno bulbuldil. Bulbul. Alo, jonim. Ha, Toshkentdaman. Qachon ko'rishamiz sen bilan? Dada. Alo, alo, jonim deb. Ey yuzing gul bargiga oshiq hayron sabo telbalar. Tavba, tavba, tavba. E, bo'ldingmi? Yur, kompyuterga boramiz. Yo, dadam omlet qiladi. Hech narsa qilmaydi, yur ketdik. Yur bo'p. O'qimishli bolani yo'ldan urib kompyuterxonaga olib keldingmi? Yo'q, dada, men emas, u. Salom alaykum. Kiyiming kissangda yuradimi seni? Qaraja, senga hozir bitta bot aytaman, o'qishga kirganingdan keyin juda kerak bo'ladi. Qulay ijara bot. Botga kirib start belgisini bosamiz hamda ijara qidiryapman tugmasini bosib o'zingizga kerak bo'lgan lokatsiyada 5-7 kilometrda xuddi shunday sharoitga ega bo'lgan uy egasi bilan to'g'ridan to'g'ri bog'lansa bo'ladi. Bu botni hozirdan Telegramingga saqlab qo'y. Juda kerak bo'ladi. Zo'r botda. Dada, a bu botni hech kimga bermayman, zo'r bot degandingiz-ku. Ukajon, unaqa chiqiroqlik qilmangiz. Unaqa gapirmang, umuman yarashmayapti sizga. Jinni? Voy jinni. Jinni emas, jinni voy. Man diskotekaga ketyapman. Dadang so'rasa, kutubxonaga ketdi degan. Xo'p, kech kelaman. Aytma hech kimga, tushundingmi? Jinni. E, Ay, og'riydi-ku. Narco, narco, got dope like Pablo. Nima bo'ldi? Rahmatli ona yuzga tushdi. Obedga nima yeymiz? Kartoshka bilan tuxum qilganman. Mayli, yurchi. Dada, ana jo'ralarim bilan dachaga chiqayotgandim-da, shunga pul berib turing. Qanaqa dacha? Hech qanaqa dacha yo'q. Oyim tirik bo'lganlarida mani to'g'ri tushunardi. Ko'nglim tez bolam. Mayli, nech pul? 200 dollar. Terlab ketyapman. Man qo'ydi narsa. Bir blok energetik oling, kechki yotib ichamiz. Energetika pulim yo'q, tentak. Dada, olib bering energetika. Pulim yo'q, deyapman senga. Oyim tirik bo'lganlarida mani to'g'ri tushunardi. Ko'nglim tez bordik bolam. Yur, olib beraman. Qarzga bermaysan. Amaki, mant qozonlarni berib turinglar. Qanaqa mant qozon? Yo'q mant qozon. Keyin tirik bo'lganlarida mant qozonni berib turardilar. Ko'nglim tez bordik bolam. Yo'q deyapman mant qozon. To'xta. Sendan sigaret hidi kelyaptimi? Yo'q, chakkanim yo'q. Yo'q, sen sigaret chekasan, bu yoqqa kel. Oyim tirik bo'lganlarida mani to'g'ri tushunardi. Chaksam ham urmasdilar. Tirik bo'lsam o'zim bilardim. Og'zini yirting buni. Oying ruxsat berdi. Bu yoqqa og'zingga. Unda sizlarni rasman er xotin deb e'lon qilaman. Kuyov tarafdan guvohlar bormi? Biz, biz. A, kelin tarafdan guvohlar? Biz, biz. Qaysi biri yetim ekan bularni? Yo'q, ey, bular bir-biri bilan qarindosh, xolasini qiziga uylanyapti. Kelin, qarab oring. Hozir pochcha. Nima deding hozir? Pochcha dedim. Qanaqa pochcha dada bo'ladi? G'alati-da, pochcha deb katta bo'lganman-ku. Oldin edi u, hozir endi dadajon deysan. Bor chaqiryapti. Xo'p. Pochchamish. Assalomu alaykum dada pochcha. Va alaykum assalom, jiyan kelin. Ishga kiyadigan kuylagim qani? O'sha yerda dazmollab qo'yganman. Nima bu? E ona onasi o'zimni xolam bo'lsa. E buvingni buvisi meni ham buvimda. Kimni qoni aralashmagan? Dadasi. E dadangni puliga olganmanmi men buni? Nima qilding? Shu vaqt kim telefon qiladi? Alo, assalomu alaykum. Alo, kuyov, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimi? Ha, qarang, bu yerda o'rtoqlarim bilan sport ketib qoluvdi. Kuyovlar qaynotasini nima deb chaqiradi? Dadajon deb chaqiradi. Ha, yaxshi. Siz meni nima deb chaqirasiz? Ovozingiz yaxshi kelmayapti. Alo, alo. Alo. Bitta muammo bor-ku, asabni har oy tish shotka ham almashtirish kerak. Lekin men aqlliman-ku. Uyga biomed tish shotkalarini olib kelganman. Ko'pincha tish shotkalarining tolalari juda tez qattiqlashib qoladi. Lekin biomed shotkalarining tolalari yumshoq va milklarni jarohatlamaydi. Agar har oy tish shotka almashtirish xohlamasang, biomedni tanla. Telefonda kim bilan gaplashdingiz? Xolamni eri bilan. Dada, oyi, sizlar bizni aldagan ekansizlar. Hozir bitta doktor bilan gaplashdim. Agar qarindoshlar oila qursa, farzandlari nuqsonli bo'lib tug'ilishi mumkin ekan. Baloni 5 tasini yebdi. Men ham xolamni qiziga uylanganman. To'g'rimi xotin? Nima qildi? To'g'ri aytyapsiz. Doktor aldabdi-da. Dada, shashlik olib bering. Uyda nima degandim senga? Bozorga faqat maktab forma qilgan ketyapmiz. Boshqa narsa deb janjal qilma, tushundingmi? Alo Jamshid. Shunaqa degandingiz. Xo'p, bilar ekansan-ki, endi jim yur. Shashlik ham olib bering. Ana o'zingga tikilgan turibdi, o'g'lim. Aniqmi dadam? Yopaloq turibdi, to'g'rimi? Sal katta emasmi? Qo'ysangiz necha pul qilib berasiz? 500 ming. Ye. Yech ketdik. To'xtang. Necha pul berasiz? 100 ming beraman. Bo'lmaydi. Necha? Xo'p, xo'p. To'xtab turing. Ozroq qo'shing. 102 ming qilib beraman. Yo'q, umuman to'g'ri kelmaydi. Yecha. Yechaymi, yechmaymi? Hamma narsa qimmat bo'lib ketgan. Otasini narxini qo'yganmi bular deyman. Dadam, morsa chaynik. Men senga nima degandim? Bozorga borsak faqat maktab forma ol. Bo'ldi, ichmayman. Dada, sal katta emasmi? Yog'i zo'r turibdi, to'g'rimi? Sal kichkina ekan, kattaroqdan beraymi? Shu issiqda obedgacha bozor aylandik. Hech narsa olganimiz yo'q. Narx-navo ham qimmat bo'lib ketgan. Dada, yana ikkita yesam bo'ladimi? Yemayman bu. Zo'r joyni bilaman, arzon va sifatli. Oh, salqin joylar ekan-a? Dada, endi nemda yakuniy chegirmalar bo'lyapti ekan. Oh, yurchi. Dada, barcha turdagi mavsumiy tovarlarga 70%lik chegirma e'lon qilinibdi. Bu chegirma yiliga bor yo'g'i 2 marta bo'lar ekan. Ulgurib qolibmiz-a. Bundan tashqari yangi kolleksiyalarga ko'plab turdagi kiyimlar kelgan. Barcha yoshdagi o'quvchi va talabalar uchun formalarni Injinemdan topishingiz mumkin. Bizlar ham shu yerdan olaylik. Aka, kelishtiring, arzonroq qiling. Aka, chegirma narxi bu. Ay, uyaltiryapsiz-ku. Bo'pti, men ketdim. Ketmang. A dacha butun umrlik emas, ertaga qaytaman. Yangi kuyov xotin dachaga ruxsat beribdi-ku. Odam o'ziga bir kun dam berib turishi. Qani ketdik. Hozir, hozir, bir minut. Alo. Sog'indim. Hali ketganim yo'q. Bola, bir minut, bir minut tushundim. Ha, yana nima? Uyda kartoshka qolmabdi. Kartoshka olib kelib bering. Asabimga margat qilma, men dachaga ketyapman, xabaring bormi? Bola dachani zo'rga ketdik. Voy, cho'milamiz. Ketdik. Jonim, bugun parkka boring. Kiyimlarimni kiyib tayyor bo'lib turibman. Tezroq keling. Maraz, qo'shnimizni moli tug'sa menga nima aytasan, menga nima? Men dachadaman, tushunyapsanmi? Ovoz chiqmay qoldi. Tomog'i ketdi уже. Eshityapsanmi? Bo'ldi-da, jonga ham tep ketdik. Dachaga dam olgani chiqqanmiz. Ovozing umuman yoqmayapti. Eshitmaylik shu ovozingni.